Hokim bilan ham gaplashdim. O'shanda masala bo'lmaydi. Bilan ozgina krediti ham borda. G'aybulla. Tanisizlar bu yigitni? Hozir yoshlarimiz eng sevimli san'atkorlardan biri. Bu yigit ham o'zi mehnat qilib, o'zini peshona terisi bilan o'zi harakat qilib yuzaga chiqqan yigitlardan biri. Shuning uchun hozir menga orqadan gap yetib keldi. Ular kreditini bugun yopib beraman deyapti. Sizlarni kreditini. Duo qilasizlar shu yigitga. Shu yigitni duo qilasizlar. Umri uzoq bo'lsin. Ha, shu yerda hozir eshitib bo'ldi, men bugun Xudo xolasa hal qilib ketaman deyapti. Alloh rozi bo'lsin. Rosa kattakon rahmat. Shuncha bolaning ichidan meni bolalarimni tanlashibdi. Shularga ming roziman. Dunyo turguncha sursin. Sizga o'xshagan Abrorbekni ham, Gulmira opamni ham martabalari ulug' bo'lsin. Avvalo prezidentga duo qiling. Bizdan doim talab qilib turgan, nazorat qilib turgan inson birinchi navbatda prezidentimiz. Shuning uchun shu insonni islohotlari bugun har bir xonadonga yetib borishi shart. Har bir oilaga yetib borish kerak. Shunga biz mas'ulmiz. Qo'limizdan kelganicha harakat qilyapmiz. Mana hokimiyat ish qilib hamisha shu xalqimizni yordamga muhtoj qatlamidan doim xabar olib turishibdi, boshqa qilyapti. Umuman biz ham vazirlarni ham bugun vazifamiz. Mana bugun qancha yaxshiliklar bo'ldi. Bugun, qizim, xursand bo'ldingmi? Barakalla. Mana shu qiz, asal qiz. Xudo xolasa bu juda katta yulduz san'atkor bo'lasan hali, Xudo xolasa qizim. Xo'pmi? Senga omading bersin, o'g'lim, baraka top. Sog' bo'lgin, rahmat.